Otgach PPV bosqichidagi birinchi Chevrolet Onix avtomobilini ishlab chiqardi. 2023 yil boshida Chevrolet Onix avtomobilini ishlab chiqarish rejalashtirilgan. Nexia avtomobilining tez orada tarixga aylanishi 2018 yildayoq ma'lum bo'lgan edi. Keyinroq esa General Motors yengil avtomobillar ishlab chiqarishdan voz kechish va asosiy e'tiborni crossoverlar, elektromobillar ishlab chiqarishga qaratilganini e'lon qildi. AQSh bozoridagi Chevy Spark 2022 ham yil tugagandan so'ng to'xtatiladi. Subkompaktni ishlab chiqarish 31 avgust kuni GMning Janubiy Koreyadagi Chanfondagi zavodida yakunlanadi. Ushbu faktlarni hisobga olsak, O'zbekistonda ham Chevrolet Spark va Nexia avtomobillarini ishlab chiqarishni to'xtatish mantiqan to'g'ri. 2022 yil yakunida Chevrolet Spark va Nexia avtomobillarini ishlab chiqarish to'xtatiladi. Qolgan butlovchi qismlar yil davomida ushbu avtomobil modellarining turli konfiguratsiyalarini, so'nggi partiyalarini cheklangan miqdorda ishlab chiqarishni davom ettirish imkonini beradi. Shuningdek, O'zbekistonda UzAuto Motors avtomobillariga bo'lgan talabni yuqori ekanligini inobatga olib, kompaniya Chevrolet Spark va Nexia avtomobillari eksport hajmining bir qismini ichki bozorga yo'naltirishga qaror qildi. Chetga eksportga jo'natiladigan komplektatsiyalar bir qator qo'shimcha opsiyalarni o'z ichiga oladi, jumladan Euro 5 katalizatorli dvigatel, Eroglanas tizimi, ikkita rangga ega bo'lgan korpus va boshqalar. Sotuvga chiqariladigan avtomobillar komplektatsiyasiga qarab kuchaytirilgan dvigatel, karter himoyasi, charm qoplamli rul, qoraytirilgan orqa oyna, qo'shimcha dinamiklar, yon xavfsizlik yostiqchalari va mexanik uzatmalar qutisi bilan jihozlanadi. UzAuto Motors aksiyadorlik jamiyati joriy yilning 1-6 oyligida 160 ming dona avtomobil ishlab chiqardi. Iste'molchilarning zamonaviy avtomobilga bo'lgan talabining ortib borayotganligi sababli u ishlab chiqarish liniyalarini bosqichma-bosqich yangi avtomobil modellariga o'tkazmoqda. Bundan tashqari, joriy yilning iyul oyida Chevrolet Tracker avtomobilini ishlab chiqarilishini yo'lga qo'ydi. Oradan bir hafta o'tgach PPV bosqichidagi birinchi Chevrolet Onix avtomobilini ishlab chiqardi. 2023 yil boshida Chevrolet Onix avtomobilini ishlab chiqarish rejalashtirilgan.